Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Manzura maktabni tugatgach oliygohga kirib o'qimoqchi ekanligini ota-onasiga aytdi. Qiz bola tengi chiqqanda tekin ber degan naql bor. Deyarli har kuni sovchilar eshik qoqib kelmoqda. Shu kelayotgan sovchilardan birini tanlab seni uzatamiz. Qiz bolaga kim qo'yibdi o'qishni? Dedi otasining jahli chiqib. Ha, otang to'g'ri aytadilar. O'qib bizga dunyoni olib berarmiding? Undan ko'ra pishirish, bichish-tikishni o'rgan. Mana qiz bolaga kerak kasb, dedi otasining gapini ma'qullagan onasi. Manzura esa bo'sh kelmay, ota-onasining ra'yiga qarshi chiqib, turmushga chiqish niyatim yo'q, deb qat'iyan javob berdi. Men o'qimoqchiman. Meni o'zimga yarasha bir dunyo orzularim bor. Turmushga chiqib bir umr armon bilan yashamoqchi emasman. Bu deganim, orzularimni armon bo'lib qolishiga yo'l qo'ymayman. Turmushga chiqish qochmas, dedi. Orzu emish, armon emish, dedi battar otasining jahli chiqib. Hali sen bizga gap qaytaradigan bo'lib qoldingmi? Shu qilganing uchun endiki keladigan sovchiga so'rab surishtirmay uzatib yuboraman. Qiz bolani orzusi turmushga chiqib ona bo'lish. Erini topib kelganiga qanoat qilib, erini xizmatini qilib, bolalarini tarbiya qilish, dedi otasi. Otajon, deya gap boshlagan Manzuraga, otasi gapini davom qildirishga ijozat bermay, kir ichkariga, yana shuncha gapdan keyin ham gapiradiya, deya do'q urdi. Manzura piqqillab yig'lagancha ichkariga kirib ketdi. Dadasi, sal qattiq gapirib yubormadingizmi? Dedi Manzurani yig'laganidan yuragi pora-pora bo'lgan Halima opa. O'chir ovozingni. Aslida sen aybdorsan hammasiga. Qizingni aytganini qilib erkalatib yuborgansan. Mana oqibati. Tillari burro. Yuzimga tiklanib gap qaytarishgacha boradi. Qiz bolaga kim qo'yibdi o'qishni? O'qib, bizga o'zing aytganday dunyoni olib berarmidi? Undan ko'ra qizing bilan gaplash. O'qishni xayolidan chiqarsin. Deb o'rnidan qo'zg'aldi. Kechki osh damlang. Men tomorqaga chiqib tomorqaga suv ochay deb hovlida devorga suyab qo'yilgan ketmonni yelkasiga qo'ydi-da, bog' tarafga qarab ketdi. Halima opa erini ortidan boshini sarak-sarak qilib qarab qoldi. Aslida eri Hamid aka yomon inson emas. O'zini badjahl, qattiq qo'l qilib ko'rsatgani bilan juda kamtar, ko'ngli bo'sh inson. Farzandlariga Halima opaga qattiq gapirib yuborsa, mana bugungiday bir narsani bahona qiladi-da, uydan chiqib yolg'iz o'zi qolishni yaxshi ko'radi. Keyin qattiq gapirib do'q bo'psa qilgani uchun pushaymon bo'ladi. Qizi Manzura yolg'iz bo'lgani uchun o'g'illaridan uni boshqacha ko'radi. 3 o'g'ildan keyin Halima opani 5-6 yilgacha bo'yida bo'lmay yurdi. Hamid aka qiz farzandli bo'lishni juda xohlardi. Xotini Halimaga og'iz ochib, bu haqida ayta olmasdi. Bir kuni nima bo'ldi-yu, bahor oylarining boshlarida Halima opa pomidorga boshqorong'i bo'ldi. Bu haqida Hamid akaga aytgan edi. Hamid aka xursandligidan velosipedini minib bozorga shoshildi. Bahor oyining boshlarida pomidor bahosi osmonda bo'lishiga qaramay 2 kilo pomidor sotib olgandi. Uyga kelgach, pomidorni ko'rgan xotini shosha-pisha nonni ustiga tuz sepib, 2 pomidorni nonga surtib yegandi. Tomorqada o'tirib Hamid aka o'sha kunni esladi. O'shanda ko'ngli sezgandi qizlik bo'lishini. Shu kungacha Manzuraga qattiq gapirmagani uchunmi, biroz o'zidan o'zi xafa bo'lib ketdi. Agar o'qiyman deb oyoq tirab turib olsa o'qitaman, deb ko'ngliga tugib qo'ydi. Shu bilan ishga sho'ng'ib ketdi. Halima opa oshxonada kuymanib yurgan kelinini chaqirdi. Kelini Nargiza qo'lini fartukiga artganicha, "Labbay oyjon", deb yugurib chiqdi. "Qizim, dadangiz kechki osh damlanglar", dedi. "Siz oshga unnang. Bugun dadangizning biroz kayfiyati yo'qroq. Men Manzuradan xabar olay. Bolangiz uyg'onsa o'zim qarayman. Siz bemalol ishingizni qilavering", dedi. "Xo'p bo'ladi oyjon", deb kelini yana oshxonaga kirib ketdi. Halima opa ichkariga kirib,
avval kelinning xonasiga mo'raladi. Nevarasi pishillab uxlab yotibdi beshikda. Asta eshikni qiya ochib qo'ydi-da, Manzurani xonasiga yo'naldi. Manzura xona chekkasiga qo'yilgan karavotda orqasiga qarab, boshiga yostiqni bostirib yig'lab yotardi. Yig'layotganini yelkalarining uchib tushishidan bilsa bo'lardi. Onasining kelib yonida o'tirganini ham sezmadi. Halima opa uzanib qizini boshini yopib turgan yostiqni olib bir chekkaga qo'ydi. Manzura ko'z yoshlarini supurib, o'rnidan turib cho'kkalab o'tirdi-da, yana qo'rligi kelib, o'zini onasining bag'riga otib yig'lay boshladi. Halima opa Manzurani quchoqlab, sochlaridan silab erkaladi. Yig'lama asal qizim, yig'lab yuragimni ezma bolam, dedi. Oyjon, nega meni tushunmaysizlar? O'qishga kirishimga nega qarshilik qilyapsizlar? Maktabda a'lo baholarga o'qidim. O'qishga kiraman deb bir kun ham dars qoldirmadim. Qunt bilan o'qidim. O'z bilimimga ishonaman. O'z kuchim bilan kira olaman o'qishga. Otamni ko'ndiring oyjon, ruxsat bersinlar, deb onasiga yig'lab yolvordi. Mayli qizim, otang qattiq gapirgani bilan ko'ngli bo'sh inson. Bir amallab ko'ndirishga harakat qilaman, ammo so'z bera olmayman. Sen bunda yig'lab yotmaginda, yuzingni yuvib o'zingga kel. Oshxonaga chiqib kelinoyinga yordam qil. Otang ham biroz shashtidan tushsin, keyin gaplashaman otang bilan, dedi. Rahmat o'zimning mehribon oyjonim, dunyodagi eng yaxshi oyisiz. Quvonib, Halima opaning chakkasidan chappillatib o'pgan Manzura o'rnidan turdi-da oynaga qaradi. Sochlarini to'g'rilab, qo'l yuzini yuvish uchun vannaga kirib ketdi. Dadasi balki Manzurani o'qishga kirishi uchun hujjatlarini topshirishga ruxsat berarmiz, dedi kechki ovqatdan keyin yon boshlab televizor ko'rayotgan eriga. Yana shu gapni boshladingmi? Men sizlarga bu gapni unutinglar degandim, dedi Hamid aka. Dadasi, qizingizni yig'layverib ko'zlari shishib ketdi, dedi siniq ovozda Halima opa. Yig'layversin, ko'zi qora bo'ladi. Bir kun yig'lar, ikki kun yig'lar, uch kun yig'lar, keyin o'ziga kelar, dedi beparvo televizor ko'rib. Hech bunaqa holda ko'rmagandim uni dadasi. Xavotirdaman. Jon dadasi, mayli, o'qiyman deyapti, o'qisin. Agar ichiga olib kasal bo'lsa nima qilamiz? Yolg'izgina qizimiz bo'lsa, deya yolg'ondan ko'z yosh to'kib piqillab yig'ladi. Obbo, bo'ldi qil yig'ini. Shu xotinlarga hayronsan. Ko'z yoshlari ko'zining uchida turadimi-ye? Har narsaga yig'lashadi. Undan ko'ra tur o'rningdan, achchiqqina qilib choy damlab kel, dedi o'zicha buyruq ohangida. O'zi bu uyda meni qachon gapim o'tgan ediki, bu gapim o'tsa, deb zarda bilan o'rnidan turib, Halima opa choy damlash uchun oshxonaga chiqib ketdi. Biroz o'tib, qo'lida choynak piyola bilan qaytib keldi. Choynakni to'q ettirib stolga qo'ydi-da, choyni suzib 3 marta qaytardi. Bir piyolaga choy suzib Hamidakaga uzatdi. O'ziga ham bir piyolaga qo'ydi. Hamidaka piyoladagi choyni xo'plab icharkan, onasi, qizingning qarori qat'iy, o'qimoqchi, shundaymi? Meni rozichiligim kerak senlarga. Unday bo'lsa gapimni bo'lmasdan eshit. Mayli, hujjatlarini topshirsin. O'z kuchi bilan kirsa o'qiyversin. Agar kira olmasa, yaxshilab quloqingga quyib ol. Nargi mahalladagi Norvoyning o'g'liga uzataman. Yana shuningdek, qizingga aytib qo'y, bizni yuzimizni yerga qaratmasin. Ostona xatlab ko'chaga chiqar ekan, yelkasida sening, mening obro'yimni, akalarining orini, o'zining nomusini olib chiqqanini unutmasin. O'qiyman dedimi o'qsin. Qarshi emasman. Ammo bir ikkitasining shirin so'ziga uchib, aldamchi hissiyotlarga berilmasin, dedi jiddiy ohangda. Rahmat dadasi, xo'p, hammasini tushuntirib aytaman. Xavotir olmang. Qizimiz aqlli, nojo'ya ishga qo'l urmaydi. Bundan ko'nglingiz to'q bo'lsin. Manzura oliygohga hujjatlarini topshirdi. Imtihonlardan imtiyozli o'tib,
o'z kuchi bilan o'qishga kirdi. Manzuraning orzularidan biri ushalib, mana talaba ham bo'ldi.